Kompaniyalar o'z texnologiyasini ommaga taqdim etishdan oldin xavfsizligiga ishonch hosil qilishi shart, dedi AQSh prezidenti Jo Bayden. Kompaniyalar sun'iy intellekt bo'yicha Oq uy qo'ygan xavfsizlik choralariga rioya qilishga va'da berdi. Kompaniyalar darhol amalga oshiradigan majburiyatlar uchta asosiy tamoyilni o'z ichiga oladi. Bexatarlik, xavfsizlik va ishonch, dedi Bayden. Va'da qilingan majburiyatlarning ba'zilari juda amaliy, deydi George Washington Universiteti professori David Braniatsky. For example, the implementation of watermarking technologies for generative large. Masalan, katta til modellari yaratgan kontentga belgi qo'yish texnologiyasini joriy etish oson. Bu belgi haqiqatni tekshirishda odamlar uchun manbani ko'rsatib turadi. Ya'ni u asosli manbadanmi yoki qayerdan olinganini, dedi professor. People to understand what URLs they're looking at, whether it's coming from a good source or a source that's maybe less credible. To'rt texnologiya giganti, jumladan ChatGPT ni yaratgan OpenAI kompaniyasi hamda Anthropic va Inflection startaplari mustaqil ekspertlar tomonidan yaratilgan xavfsizlik sinovlarini bajarish majburiyatini oldi. Bu bioxavfsizlik va kiberxavfsizlik kabi katta xavflardan himoyalanish uchun, deydi Oq uy. Mutaxassislarga ko'ra, kompaniyalar xavf va innovatsiya o'rtasidagi muvozanatni topishi kerak. Biz sun'iy intellektni rivojlantirishni faqat xususiy sektorga topshira olmaymiz, deydi Anthropic kompaniyasi asoschisi Jack Clark. Bu haqda u BMT xavfsizlik yig'inida gapirdi. Dunyo hukumatlari birlashib bu borada davlat salohiyatini rivojlantirishi zarur. Kuchli sun'iy intellekt tizimlarini ishlab chiqarish bozorda bir-biri bilan raqobatlashayotgan oz sonli firmalar ishi bo'lib qolmasdan, jamiyatning barcha qatlamlari qatnashadigan jamoaviy harakat bo'lishi kerak, deydi Clark. Oq uy AQShda mas'uliyatli sun'iy intellekt texnologiyasini yaratish shartlari ustida ishlar ekan. Ma'muriyat bu sohani boshqarish va rivojlantirish uchun o'zining xalqaro ittifoqchilari bilan ham hamkorlik qilishini ma'lum qildi. Julia Tabo, Behzod Muhammadiy, Amerika ovozi uchun.